Ayt, nima olib beray, a? Parfyumeriya olib beraymi, a? Yo'q, kerak emas. Ko'ylaklar olib beraymi senga, ko'ylaklar? Yo'q, shkafim to'la ko'ylak bo'lib yotibdi. Mana shu telefoningni iPhone 17 apelsin rang qilib beraymi shuni? Voy, o'zi mana shu iPhone yetadi. Nima qilasiz pul расход qilib? Ey, sen ham mana odamlarni xotiniga o'xshab 8-martda san bunday mendan bir nimadir so'rasang ham, olib beray, bir yordamim tegsin meni ham bir bunday. Bitta iltimosim bor, aytsam qilasizmi? Ha, ayt shuni, qilmasam erkak emasman, ayt. Ha, qaynam emgura. Bunaqa bo'lishini bilganimda boshqacha gap aytardim. Keyingi safar nimadir so'raysan, ana shunda idin nabaga solaka xatchixonaga borib so'rab kelgin deyman. Dadasi, charchamayapsizmi? Sen hazillashyapsanmi? Ha? Ruhim reanimatsiyada уже, palatada yotibdi. Faqat tanam ishlayapti xolos. Mana shu narsalarni o'rniga senga ko'ylaklar olib bersam bo'lmasmidi, a? Voy, buncha пожар qilasiz. Bugun bayramim xo'p dedingiz-ku. Aytib qo'yay, qorong'ulik abadiy emas. Yolg'iz otning changi chiqmas, biz idishlarning kiri chiqmas. Voy, sal chin yurakdan yuving, qo'l tegdi qilib yuvmasdan. Sen ro'zamisan, xotin? Ha, ro'zaman. Seni ro'zing ochilib ketdi. Nimaga? Umrimni yeyapsan sen iftorlik bo'lmasdan oldin. Umrimni yeyapsan sen mana shunaqa gaplaring bilan, qiliqlaring bilan. Bor yo'g'in ko'zim ko'rinma. Sen mana shunaqa bo'lishini oldindan bilib, oshxonaga bir hafta kirmasdan mana bu kirlarni to'plagansan menga ataylabdan. Mana qara, piramida bo'lib ketdi idish tovoqlar. Mana yerda tarakalar bir-biriga iftorlik beryapti keyin osh tarqatib. Voy, bir kun ming kun emas, men har kuni bu ishni qilaman. Cho'riman men bu uyda, cho'riman. Mendan boshqa tozalaydigan, qaraydigani yo'q. Men o'lsam nima qilar ekan bular endi ertaga, a? Dadasi, bo'lib qoldingizmi? Ha, bundan keyin ovqatni qovurib, kirlarni yuvib qo'ysam. Ayasi, sen meni bunaqa g'alati hayotingga o'rgatib qo'yasan, aytib qo'yay. Tezlashing, hali buni kiyimni dazmolam qilishingiz kerak. कभी खुशी कभी गम। Men qara, ayasi, hayoting kapalaydi hayotidan bo'lib qolmasin bir kunlik bo'lib. Voy, bir so'm расход qilmayapsiz. Shunchaki uy ishlarida menga yordam beryapsiz, xolos. Bugun bayram. Bo'pti, dadasi, yaxshi o'tiringlar, men ketdim. Qayerga o'tiraman, ha? Qayerga o'tiraman? Birga o'tirmaymizmi? Voy, bugun bayrami, o'rtoqlarim bilan oshim bor. Meni kutmasdan erta kunda uxlayveringlar, ertalab kelaman, xo'p? Nima? Oshyapsan endi sen, oshyapsan. Aytib qo'yay. Ertaga 9-mart. Ko'z yoshingni art. Va'da bergansiz, hozir ketishim shart. Ha, oynanglarni yaxshi art. Bo'pti. Ketdim. Yaxshiyam hayitda so'ramagani. Bo'lmasam 3 kun cho'ri bo'larmidi?